السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد الله سبحانه وتعالى دا مدد سورة بس بغن صحابة عمر بن عبد الله بن جراح القراشي الفهري بكشن نماس أبو عبيدة يعني أبو عبيدة دب جدا مشهور كنية لارة أبو عبيدة بلا مشهور بغن ismlari omir ibn, ibn lekin, e, abdullah ibnl jarroh lekin mashhurligi abu ubayda va otalari abdullohga nisbat berilmasdan omir ibnl jarroh deb turib buvalariga nisbat berilishlik bilan e, mashhur bo'lgan kishi ekanlar bu kishini e, onalari umayma ibn'nam qirq e, hijratdan qirq yil oldin tug'ilgan ekanlar ya'ni hijrat degani bu rasulullohga ke vahiy kelgandan keyin o'n uch yildan keyin uh, hijrat qilgan ke bo'lsalar demak islomga kergan paytda bu kishi o'ttiz yoshlik kishi bo'ladi gavdalari ozg'indan e, kelgan yuzlari ham yuzlarini go'shtlari yo'q ya'ni yuzlari chuqurlik kishi bo'lgan ekan suyakli kishi bo'lgan e, soqollari ham siyrak kishi bo'lgan ekan bo'ylari ham uzun e, odam bo'lgan ekanlar va e, tishlari tushib qolgan ya'ni kamshik odam bo'lgan kamshikligini sababi e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yuzlaridagi kirib ketgani dubulg'ani temirini rasulullohga ozor bermaslik uchun tishlari bilan sug'urib olishlikda tishi tushib ketgan ekan o'sha ikkita tishi shunda singan ekan abu jarrohni islomga kelishlik qissasi abu bayda roziyallohu anhu eng birinchi islomga ki kirganlardan bo'ladi u bu kishi bu abu bakr roziyallohu anhuni islomidan keyingi ki kunda islomga ki kirgan ya'ni bu deganiki birinchilardan bo'lib islomga ki kirgan bu kishini islomi ham abu bakr roziyallohu anhuni da'vati bilan bo'lgan u bu kishi ularni e, tushuntirib rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olib kelib rasululloh ularga islomni ro'para qilganlar va iymon kelishgan bu kishi va abdurahmon ibn avf usmon ibn mazun bularni hammalari o'sha birga islomga kelgan arqam ibn abil arqam bularni hammasi rasulullohni oldiga olib borib islomini e'lon qilishgan ekan mana shu odamlar islomni poydevori bo'lgan odamlar eng birinchi rasululloh da'vat qilib chiqqan paytlaridagi iymon keltirgan kishilar abu bakr va ali roziyallohu anhu va bu kishilar abu ubayda abu ubayda bular eng birinchi islomni poydevori bo'lgan odamlar uh, bu kishi da'vatni boshida islomga kelgan uh, ya'ni hijratni uh, hijratdan o'n uch yil oldin islomga de kirdi degani ya'ni, yani, yani ki, uh, bu deganiki bu kishi islomga kirgan paytdan keyingi ki o'n uch yilda o'zi hijratga ketdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh da'vat qilishni boshlashdi hijrat kega uh, uh, nim iymon kelganlar va ikkita hijratda hijrat qilgan kishilardan bu kishi ikkita hijrat ya'ni habasistonga ham hijrat qilgan va madinaga hijrat qilganlardan va badrga qatnashgan va undan keyingi nimalarda voqealarda hammasiga qatnashgan kishi ekanlar abu baydani fazilatlaridan eng birinchi aytilnadigani u kishi ashara basharo bil janna jannatdan bashorat berilganlarni bittasini bo'ladilar o'ntani bittasi bo'ladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bitta hadisda ularni bitta qilib aytganlar abu bakr jannatda umar jannatda usmon jannatda ali jannatda tolha jannatda zubayr jannatda o'shalardan biri abu ubayda jannatda deb aytganlar bu nihoyatda katta bir inson uchun katta bir baxt insonni hayotlik paytida abu ubayda jannatda deb aytilishligi o'zi bir katta narsa bu yana bir fazilatlardan eng katta bir fazilatlardan biri rasululloh sallallohu alayhi vasallam e, nihoyatda bu kishini yaxshi ko'rgan ekanlar imom termiziydan hurayra imom termiziy abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda aytadilar abu hurayra rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki abu bakr qanday ham yaxshi odam va umar qanday yaxshi odam abu ubayda abu ubayda ibn jarroh qanday ham yaxshi inson va usayd ibn hudayr qanday ham yaxshi odam sobit ibn qays ibn shammas qanday ham yaxshi odam muaz ibn jabal qanday ham yaxshi odam mamri ju qanday ham yaxshi odam deb aytgan ekanlar ya'ni shularni ichida abu ubayda ibn jarroh yaxshi odam deb aytganlar bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shahodatlari abdulloh shahiqdan rivoyat qilinadi aytadilarki men osha roziyallohu anhuga aytdim a yani, u kishidan so'radim rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ashoblarini qaysi rasulullohga eng suyukli edi deb so'rasam abu bakr edi dedilar keyin kim edi desam keyin umar edi dedilar keyin kim desam keyin abu ubaydad ibn jarroh edi de, dedilar keyinchi desam javob bermadilar degan ya'ni bu degani abu bakr umar va abu ubaydad ibn jarroh uchinchi o'rinda oysha onamizni shahodatlari bu bu kishini e, hayotida rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan olgan tarbiya o'rni juda ham ko'rinadi bu kishi katta islom sarkardalaridan qo'mondonlaridan bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni eng ishonchli rasulullohni yonida yuradigan vazirlaridan bo'lgan bu kishi rasulullohdan tarbiya olib e, ya'ni u kishini ta'sirlangan holatlardan bitta misol rasululloh sollallohu alayhi vasallam bali va uzra degan joylarga e, ya'ni da'vat uchun Amr ibn amribnosni jo'natdilar ya'ni ham g'azot qilishlik uchun agar da'vatga ko'nsa ular ergashadi musulmonlarga bo'lmasa urush bo'ladi o'sha yerga jo'natganda u yerda g'azvat zat salasil degan g'azot bo'lgan shunda amri ibnnos borsa katta dushmanga to'qnash kelgan ular katta kuch bo'lgan kuchi yetmaydi musulmonlarni shunda rasulullohga odam yuborganki bizga yordamchi bermasangiz bo'lmaydi ular ko'p ekan degan rasululloh kim boradi yordamchi bo'lib deganlarida ko'p ansor muhojirlar labbay deb chiqqanlar shularn ichida abu bakr va umar va abu ubayda jarroh ham bor edi bularni hammasini yig'ib rasululloh ularga abu ubaydani amr qildilar qarang abu bakr va umar bor bo'lgan askarlarni ichida abu ubaydani amr qilib turib Uh, amr ibn osga qo'shimcha kuch qilib turib orqadan jo'natganlar keyin bular borganlaridan keyin ular qo'shilgandan keyin uh, kim amir bo'ladi amr ibn osmi yoki abu baydami shu yerda ixtilof bo'lgan keyin ular uh, aytganki ke, o'zimizda amirimiz bor biz oldindan shu amri ibn os bilan birga nima qilib kelyapmiz degan keyin uh, bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni tayinlab jo'natdilar deganlar qarasa kelishuv bo'lmayapti shunda abu ubayda aytgan ekanlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam men chiqishim paytida aytganlarki ya'ni agar sen do'stingni oldiga borsang ibn ost aytgan bir birlaring bilan kelishib ish qilinglar deganlar bir birlaringni aytganlaringni qilinglar degan hozir sen menga osiy bo'lsang men senga itoat qilaman degan ekanlar ya'ni bu bilan o'sha amirlikdan shunday voz kechib hamma narsani Amr ibn amribnostga topshirganligi bu narsa dalolat qiladiki u kishini zuhdiga ya'ni dunyodan amirlikdan mansabdan yuz o'girgan kishi ekanligi bundan keyin ham bu kishini e, ba'zi bir hodisalar bor hozir aytamiz uni abu ubaydani eng katta ko'zga ko'ringan yana bir nimalardan tarixda qolgan ishlaridan biri badr qazotida bu kishini otasi abu ubaydani otasi kofirlar tarafda bo'lgan aynan abu ubaydani o'ldiraman deb kelgan izlagan maydonda abu ubaydani izlab topib qayoqqa borsa oldidan chiqavergan qayoqqa borsa oldidan hech yurg'izgani qo'ymagan o'shanda urushasan men bilan deb turib otasi kofir holatda keyin oxiri urushib ikkalasi otasini bu kishi o'ldirgan ekan otasini o'ldirganda shu haqda alloh taolo oyatda nozil qildikiollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan odamlarni olloh va rasuliga dushman bo'lgan odamlarga do'st bo'lganligini topmaysan degan buni vujudi bo'lmaydi voqelikda degani bular o'sha abu ubayda haqida de tushgan degan ya'ni o'zini otasi bilan urushib maydonda shunday holat sodir bo'ldi bu narsa juda ham tarixda qolarli narsa bo'lgan ya'ni o'zini nafsidan o'zini havoyi nafsidan shariat uchun din uchun voz kechganligini yana bir yaqqol bir ko'rinishi mana shu narsa u kishini laqablari aminu hadihil umma bu ummatni amini eng ishonchli odami deyilganligi buni misoli mana imom buxoriy huzayfa roziyallohu anhuga boradigan san'atlari bilan rivoyat qilib aytadilar huzayfa aytyapti ya'ni bu gapni oqib va said degan ikkita kishi bular najronni kattalari saidlari bular rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga la'natlashgani kelgan kəyən. ekan ahli kitoblar bilan keliglar agar sizlar haq bo'lsalaring bola chaqamiz boshqa hammasi halok bo'lsin deb la'nat qilinglar men ham la'natlayman deganda chaqirganda ular kelgan ekan la'natlashamiz deb kelganda rasulullohni oldiga keyin bittasi ikkinchisiga aytgan to'xta esing bormi bu rostdan payg'ambar bo'lsa o'ldikku bu degan shu yerdan keta borsa ahlimiz ham qolmaydi o'zimiz ham qolmaymiz undan ko'ra qo'y nima desa shunga rozi bo'laveraylik degan islomga kelishga rozi bo'lmagan lekin jizya to'laymiz degan ular yaman tarafda najrondan kelgan odamlar bo'lgan keyin bo'pti mayli jizya to'laymiz lekin bizga eng ishonchli odamingni jo'natgin deb rasulullohga eng ishonchli odam kerak deganda rasululloh aytgan ekanlarki men sizlar bilan bu ummatni eng ishonchlisini qo'shib jo'nataman deganlar shunda sahobalar hammasi havas qilgan ekanki kim ekan o'sha odam men bo'lsamidim men bo'lsamidim deb havas qilganlar keyin rasululloh sollallohu alayhi vassalam jo'natish vaqtida abu ubaydaga qarab turib tur ey abu ubayda degan ekanlar aytgan ekanlarki mana shu odam bu ummatni eng ishonchlisi deganlar rasulullohni shahodati bu bu ummatni eng ishonchlisi abu ubayda mana shu narsa sahobalarni qulog'ida qolgan narsa bo'ldi abu bakr va umar rasulullohdan keyin abu ubaydani bulardagi o'rni boshqacha bo'lgan chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam ishongan odam abu Cerrah, bu şey, anh, aden, ki, abu ubayda ibn e, jarroh rasulullohni eng ishongan odamlari bo'lgan ekan osha roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilarki men abu bakr roziyallohu anhuni aytayotganliklarini eshitganman otamdan eshitganman uhud kuni bo'lganda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yuzlariga dubulg'ani ikkita temiri kirib ketgan halqasi bu tomondan bu tomondan kirib ketgan o'shanda rasulullohni oldilariga qarab yugurdim borsak o'zi abu ubayda mendan oldin borib turgan ekan degan shunda rasulullohni yuzidagi temirni sug'uraman deganimda de. olloh nomi bilan men o'tinib so'rayman shuni menga qo'yib bering deb aytdi abu ubayda men qo'yib berdim degan shunda qo'l bilan tortsa haligi rasulullohga ozor bo'lib qolishligidan qo'rqib tishlari bilan tortib sug'urib shu orqaga yiqilgan ekan sug'urilgandan orqaga qulagan ekan shu darajada qattiq joylashib qolgan narsa bo'lgan ekanda shu orada u kishini bitta tishlari sinar ekan oldi tishlaridan biri sinadi keyin ikkinchisini bu tomondagisini bu tishi bilan tushlab o'sha sekin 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 tortib shu qattiq tortganligidan tishi sina ekan haligi temir ham chiqa ekan ikkita tishi ham shu rasulullohni yuzlaridan e, temirni sug'urishlikda e, kamchilik bo'lib bu, qolgan ekan u kishi odamlarni ichida eng chiroyli kamchilik yarashgan kamchik odam shu kishi edi deyilgan ekan rasulullohni xizmatlarida rasululloh uchun bo'lgan ekan bu narsa u kishini zohidligidan bir misol umar ibn hattob e, abu ubayda roziyallohu anhuga e, to'rt ming dirham va to'rt yuz dinor pul berekanlar to'rt ming dirham va to'rt yuz dinor o'shanda jo'natib haligi olib borgan yuborgan odamiga aytar ekanki berda keyin kutib qarab turchi nima qilar ekan pulni degan u odam pulni olib borib abu ubaydaga berishligi bilan olib turib u kishi odamlarga tarqatib tarqatib yuborgan ekan oldida işte o'ziga hech narsa olib qolmagan o'shanda kelib aytgan ekan men berdim ki, u kishi lekin tarqatib yubordi deganda aytgan ekanlarki alhamduia islomda mana shunday ishlarni qiladigan odamlarni olloh qilib qo'yganligi ham allohga ham bo'lsin degan ya'ni bu kishi o'sha o'zlari ehtiyoji bo'lib turib ham dunyoga tegmaydigan bir tarbiyani rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan o'rganganlar bu kishini ya'ni qu'mondon holatidagi uh, nimalari juda ko'p bo'lgan holatlari u kishi juda sarkarda qu'mondon rasulullohni ishonchli odamlari qayerga jo'natsa qarang abu bakr va umar bo'lgan askarlar ichida ham bu kishini amir qilib jo'natganlar e, ular rom bilan urushib turgan paytlarida e, rom yana qaytadan e, odam yig'ib qayta hujumga o'tganligi xabari kelgan shunda abu ubayda amir bo'lgan ekan shunda nima qilamiz deb maslahat so'raganlarida e, ko'pchilik aytgan ekanki e, qal'aga kiramiz ular kelsa o'sha bizni oldimizga kirolmaydi qal'a orqali urushamiz deganda holid ibn valid aytgan ekanki yo'q ularga bostirib boramiz degan holidda de, shunaqangi bir peshqadamlik bo'lgan hech qachon hayotida o'limdan qo'rqqan bir kishi bo'lmagan umuman oldinga qarab faqat oldinga qarab solib ketadigan kishi bo'lgan ekan islomdan oldin ham islomdan keyin ham holid qatnashgan birorta bir urushda mag'lubiyat bo'lmagan ekan uhudda ular holid kofirlar tarafda bo'lgan kofirlar g'olib bo'lganda xolid kofirlar tarafda bo'lgan hatto johiliyat paytida ham islomda ham biror marta mag'lub bo'lgan joyi bo'lmagan ekan ol bu kishi maslahat berganki ular oldinga qarab yurish qilamiz degan shunda uh, abu ubayda ko'pchilikni gapini olib turib qal'ani ichiga uh, kirgan ekanlar abu ubayda roziyallohu anhuni sahobalar bilan bo'lgan uh, holatlaridan biri rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin uh, sahobalar kelishib abu bakrni xalifa qilishdi shunda abu bakr roziyallohu anhu abu ubaydani chaqirgan ekan aytgan ekanki siz mana bu xalifalikka mendan ko'ra haqlisiz chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan edik bu ummatni amini ishonchlisi abu ubayda bu ishni işte siz oling qarang abu bakrdek kishi shunday o'rnini shu kishiga topshiryapti shunda abu ubayda qabul qilmagan ekan aytgan ekanki qanday qilib turib rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirikliklarida imomga qo'ygan va shu holatda vafot etgan odamni men qanday qilib turib undan oldinga o'taman degan bu mumkin emas degan ya'ni rasulullohni nima abu bakr roziyallohu anhuni xalifa bo'lishliklari rasulullohni ko'rsatmalari bilan bo'lgan deganida bu abu bayda buni tushungan lekin bu yerda aytmoqchi bo'lganimizki abu bakr qanday o'zini o'rniga shu kishini qo'yishlikka rozi bo'lganligi hatto yo saqifa kunida saqifa deb bir maydonda ansor va muhojirlar kelishib o'sha joyda abu bakrni xalifa qilib saylagan kunda o'shanda gapirgan gaplarini ichida shu bor ekanki men sizlarni ichlaringda ikkita odamga rozi bo'laman degan umar bilan abu ubaydaga degan umar bilan abu ubayda shu ikkovsidan biri agar xalifa bo'lsa bo'ladi degan lekin odamlar hammasi bir ovozdan abu bakrdan boshqasiga rozi bo'lishmagan ya'ni abu bakr roziyallohu anhuni ko'z qarashda nimasida ham nazarida ham bu kishi o'zidan ham xalifalikka haqli odamman shu degan qarash bo'lgan umar roziyallohu anhuni uh, gaplari bor ekanki men abu ubayda uh, tuzgan ishni buzmayman hech qachon degan ya'ni abu ubayda bir odamni amirlikka qo'ygan bo'lsa men uni bo'shatmayman abu ubayda bir ishni qilgan bo'lsa men uni teskarisini hech qachon unga boshqacha amal qilmayman degan ekanlar ya'ni abu ubaydaga juda ham ishongan bu kishi umar roziyallohu anhu umar roziyallohu anhu o'zi uh, uh, xalifa bo'lgan paytlarida abu bakr roziyallohu anhu vafot etishligidan oldinroq umarni o'zini o'rniga qo'yib vafot etdilar bu paytda ular shu shom diyorlarida jihodda bo'lgan holid ibn valid abu xureyra nima abu ubaydalar o'sha yoqda bo'lgan holid ibn valid amir bo'lgan ekan shunda umar roziyallohu anhuni birinchi qilayotgan ishi xat yozib turib abu ubaydaga bugundan boshlab men xalifa bo'ldim sizni men amir qildim holidni amirlikdan bo'shatdim degan xat yetib borgan abu ubaydaga xat yetib kelgandan keyin qaragan o'zi urush nima jang bo'lib turgan holat bo'lgan ekan shunda e'lon qilmagan bu kishi jang tugagandan keyin o'sha orasida abu ubayda xolidga itoat qilgan holit bilmagan men amirman deb o'ylagan jang tugagandan keyin xatni bergan keyin abu bakr vafot etibdi o'rniga umar bo'libdi umar sizni bo'shatib meni o'rniga qo'yibdi deganlarida xolid ibn valid e, odamlar ichiga çıka chiqib xutba qilib aytar ekanki mana e, bu kishi sizlarga eng uman, ummatni omonatli odami shu kishi sizlarga amir qilib jo'natilibdi deb e'lon qildilar va kishi so'zni olgandan keyin aytgan ekanlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganliklarini eshitganman xolid ollohni qilichlaridan bir qilich bu eng mahallani ichida o'sha qavmni ichidagi eng yaxshi yigit deb aytgan gaplarini eshitganman deganlar ya'ni bu ham xolid ibn validga qanchalik ehtiromi holid ibn validni bu kishiga bo'lgan ehtiromi qanchalik ekanligi umar ibn hattob roziyallohu anhu u kishini abu baydani e, ziyoratiga borgan paytlarida o'sha shomda u kishi e, amir bo'lganlar ziyoratiga borganda ikkalasi uyga borar ekan abu baydani uyiga kirganda uyida qilich qalqon va urushni bir ikkita e, aslahalari bo'lgan bitta bo'yri bo'lgan hech narsa bo'lmagan ekan uyda shunda umar roziyallohu anhu hamma narsani ko'rib qarab tabassum qilib aytgan ekanda a bu odamlar o'zlariga uylariga olgan jihozlardan sezam olmabsizda degan bo'lmasa ancha mol dunyo ko'paygan payt bo'lgan odamlar butun uylarini to'ldirgan jihozlagan hammani tirikchilik yaxshi payt bo'lgan shunda abu ubayda aytgan ekanki mana shu narsalar bilan o'zi oxiratga yetib olamiz degan ekanlar shu ham yetadi o'zimizga degan bo'lmasa amir bo'lgan paytidagi holati shunday bo'lgan ekanlar haqiqatda ham bu kishi juda ham e, omonatli rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shahodatlari bilan omonatlik rasulullohni shahodatlari bilan jannatdan bashorat beriligan rasulullohni shahodatlari bilan shahid deb aytilingan kishi bo'ladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakr umar va sahobalardan bir qanchasi ichida abu ubayda ham bo'lgan holda toqqa e, chiqqanlarida ma tog qimirlagan ekan shunda rasululloh ey hirot sen tog jim turgin ustingda payg'ambar bor va siddiq bor va shahid bor deganlar rasululloh aytgan odamlarni hammasi shahid bo'lib o'ldirilgan shu jumladan abu ubayda ham bu kishi uh, nimada shomda amvos degan bir vabo chiqqan o'sha vaboda vafot etgan ekanlar umar roziyallohu anhuni halofat davrlarida o'n sakkizinchi hijriy sanada o'n sakkizinchi hijriy sanada yoshlari ellik sakkiz yoshda bo'lgan ekanlar o'shanda janozalarni uh, mozim jabal roziyallohu anhu ekanlar ya'ni kimki agar togun bilan vafot etsa u shahid deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar albatta bu urushda maydonda shahid bo'lgan odamdek bo'lmaydi buni nimasi lekin unga qiyomat kuni shahidni ajri beriladi deyilgani bu bu kishi alloh rozi bo'lsin eng birinchi islomga kirganlardan va rasululloh sollallohu alayhi vasallami yonida turgan haqiqiy sodiq kishilardan hattoki bu ummatni eng amini deb laqablangan odamlardan islomda hamma mavqiflarda hamma holatlarda e, maydonda rasulullohni yonida turgan kishilardan e, bayatlarni hammasida qatnashgan g'azotlarni hammasida qatnashgan butun hayotini islomga sarflagan islom uchun poydevor bo'lgan kishilardan biri shu bilan biz olloh e, subhanava taoloni fazli marhamati bilan sahobalar hayotidan o'ninchisini e, o'ntasini hayotini aytgan bo'ldik o'nta jannatdan bashorat berilganlarni hayotlari bilan tanishib chiqdik bu albatta bu tanishish ham deb aytish qiyin endi qisqa qisqa qilib juda ham qisqa qilib aytib ketyapmiz hayotlarida inshaalloh keyinchalik boshqa bir siyratlar haqida dars qilinsa bu kishlarni hayotini yana ham kengaytirib allohni madadi bilan o'rganarmiz inshaalloh bundan keyingi darslarimiz sahobalar haqidagi darslarimiz eng birinchi islomga kirgan e, makkadagi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yonida turgan boshqa sahobalar bilan tanishib o'tamiz inshaalloh hozir biz birinchi rasulullohni ahli e, ayollari bilan tanishib chiqdik keyin e, ashro mubashara o'nta jannatdan bashorat berilgan kishilar bilan tanishdik mana bular hammasi mana ko'rib turganingizdek eng birinchi islomga ki kirganlardan hech birisi keyin islomga ki kirgan odamlar emas avvalda islomga ki kirgan rasulullohni yonida turgan e, rasulullohni vazirlari bo'lgan qo'mondonlari rasulullohga eng ishonchli odamlar bo'lgan alloh taolo o'zi rozi bo'lsin ulardan alloh taolo bizlarni ham shu kishilardek hayot kechirishlikni sahobalardek hayotda yashab sahobalar bilan rasululloh bilan jannatlarda birga bo'lishlikni hammamizga o'zi nasib qilsin sallallohu ala sadin va nabina muhammad va ala alhi va ashabihi ajmain vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu